Assalomu alaykum, yaxshilar. Hammangizga xayrli tong, xayrli kun. Kunlaringiz yaxshi o'tyapti. Sog' salomat, eson omon uyg'ondilaringizmi? Hammalaringiz ishlaringiz rivojini bersin, ishlaringiz o'ngdan kelsin. To'rt muchangiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Menga judayam yaxshi kommentariyalar yozyapsizlar. Hammalaringizga birday javob qaytara olmayapman, uzr lekin. Menga подписка bo'lganlar, meni qo'llab qo'ltiqlab turganlar, menga shu mana ana ular kommentariyalar yozib, meni qo'llayotganlar, rahmat sizlarga. Judayam, judayam katta rahmat. Menga dalda bo'lganlaringiz uchun, menga sizni yaxshi ko'ramiz, chiqavering deganlaringiz uchun judayam, judayam katta rahmat. Sizlardan minnatdorman. Meni har bir chiqishimni ko'rib, har biriga kommentariya yozayotganlaringiz uchun rahmat. Ayniqsa светim o'chgandan beri menga dalda berayotganlaringiz uchun.